Hammomda oq бюстгальтер bor. To'g'ri kelsa, men ko'raman. Hammomda oppoq бюстгальтер turibdi. O'shani olib chiqib, kiyib, taqib, 3 minut raqsga tushib berasan. Birinchi shart. Ha, butun dunyo ko'rdik. Ikkinchi, qayerdaligini ham aytib berdim, ko'rdingmi? Ikkinchi shart. Flesh qilib berasan, ana yerdan sekin "Aziz, qalaysan?" deb o'tib ketasan. "O, Rembo, qalaysan?" debman. Долбоёб blok bo'laman, ikkinchi profilim yo'q mani. Ikkinchi profilim bo'lganda qilib berardim o'sha shart. Tanlab olasan-da, Rembo, tanlab olasan-da. Tanlab olasan-da senga. Uchinchi shart, sochingni o'rtasidan olib tashlaysan. Man sochni olmayman, mana qo'tan qilib bersan. Sochni bitta tolasini ham olmayman. Sochdan tashqari men любой shartdan o'ynayman. Пидорас. Nimaga sochingni olmaysan? Nimaga sochingni olmaysan? Olmayman. Tushundingmi? Soching nima qilib beryapti? Beradi. Vaqt keladi, qilib beradi. Hali o'sgani ham yo'q. Bizga kerak emas bu o'sadigan ko'tga o'xshagan soch. Mana sening ko'tiga sochingni hammasini qirrasan bilan. Shoh farmoni bilan. Olasan. Boshqa shart ber нахуй. Men soch qilmayman. Desang ham soch, anu shart bermayman hech zaman. Хорошо. Qarayapman. Qoshingni qirib tashlaysan. Bitta qoshingni полный лысый qilib qirasan. Sochingni olib tashlan. Mana, мужик bo'lsang, mana. Shart. To'rtinchi shart. To'rtinchi shartdan bering. To'rtinchi shartdan bering. Ha? Ha? 5 litr suv ichasan. 5 litr suv ichasan. 5 litr ko'p. Endi u seni tanlash huquqing. Daho shart berdim. Onang amigasiga haromi. Og'alar. Hozir man ikkinchi profilim agar tiklansa, onangni sizga flesh qilib beraman, haromini. So'kinma. Onadan so'kinma. Onadan so'kinma. Bu qo'tag'im bilan menga bilan подписка tashlab qo'yib, qo'tag'imni menga qarshi uryapti. Bloklab tashlanglar jalab bilan. Qo'tag'imni fanatlari jalab menga qarshi nima qarshi urmasin jalab bilan. Давай. Men hozir shartini qilaman, просто hozir man profilga qizil yurganda ikkinchi profilim agar ochilib ketsa, o'shanda qilaman. Mana ultrada qilib beraman, ultra. Ultrada qilib beraman. Хорошо. Сука. Хорошо. Turadi. Ha. Yana bitta shart bor. Qanaqa shart? Ana shu ultrani tevasiga sharillatib siyasan. Bizga ko'rsatib turib. Yana bitta shart bor. Tualetni ochasan, ultrani tualetga tiqib yuborasan. Пошёл нахуй. Yana bitta shart bor. Ебанашка. Ultrani pachaqlab tashlaysan. Qimmat turadi bu ultra. O'zi zo'rg'a olganman o'zi. Nasiya, pul, ебанmi. Yana bitta shart bor. Mayli, osonroq beraman. Ultrani menga подарка qilib yuborasan, доставка qilib chiqarib yuborasan. Naqsga, qo'tag'ol ultra olguncha jalab, гандон bilan. Yana bitta shart bor. Ultrani ekranini pachaqlab tashlaysan. Нахуй, ultra, faqat ultra, ultra, ultra deb gapiryapti. Boshqa sharti yo'q, faqat ultraga yopishib. Boshqa Ha, senga дохуя shart berib oldim. Qil. Ha, ultra, bu yerda ultradan tashqari boshqa temaga o'tish kerak. Temaga o'tyapmiz, ha. 916 0 5 69. Блядь, ochilsin-da, ochilsin mana shu, блядь. Aha. Ochilsin. Haromini s**mog'i bor-ku. U emas. Qilaveraman. Lekin agar qochib ketsa, lekin блядь, ko'rib olasiz. Kut. Tezlash, qulvatcha, блядь. Tezlash. Yo. Bu yerda man aytganman-ku, man, похуй. Ay, yala. Nima bu? Nima qilish kerak bu parol deyapti. Uyingizda amiga kirgansiz deyapti. Uni bilib, email, pemail qo'yib ochasan, ocholmaysan uni. Programma sotib beradi. Menda ham shunaqa bo'ldi. Programma sotib, mana u kalaskali odamlar ham to'ydirdi meni kelaverib. Boshqa shart qil. Ber нормальный shart, haroma qilay, jalab. Birinchi shart. Qoshingni qirib tashlaysan. Ikkinchi shart. Ey, любой shartda dedi. Там мужик, блядь, ey. Sochdan boshqa любой dedi. Любой dedi. Bo'pti, bo'ladigan shart. Любой. Ikkinchi shart. Hammomga kirasan, xotiningni oq bezgatiri bor, hammamiz ko'rganmiz. O'shani taqib arabchaga o'ynaysan. Arabchaga o'ynaysan. So'kinma. So'kinma. Mayda bizni oilaviy qora akalar kuzatyapti, oilaviy insonlar kuzatyapti bizni. Bola chaqali odamlar kuzatyapti. So'kinma. So'kinma. Chizib o'ynashim mumkin, chizib turib ham. Yo'q, o'zingga o'zing shart berma. Хорошо, хорошо. Kursichdan turasan. Kursichdan turasan. Devorga shunday olib kelasan, makka qo'yasan, makka boshmacha bo'lasan, siyasan, sharr qilib siyasan. Boshmacha turib. Shunday oqib kelsin maytingga. Qayerga siyaman? Kallamacha tur devorga, turib kursichdan turib siyasan, oqib keladi o'zi. Qanday bu bo'lmaydi-yu, uni qanday siyadi? Kallamacha tur. Siyib turib qo'yishim mumkin, lekin bu siyib turgani bo'lmaydi. Хорошо, yana bitta shart. Yana bitta shart. Kursichdan turasan. Bizni tarafga qarab o'tirasan. 1 metr biz oldimizgacha siyib kelasan. Men metrlarga o'lchayman. Agar 59 bo'lib qolgan bo'lsa ham hisob emas. 1 metr siyasan. Davay, 1 metr. O'tirib siyasan. Qara. 1 metr. O'tirib, mana shunday ishtonga siyaveraman. Yechasan, yechasan, kursichdan turasan, kursichdan turasan. Kursichdan turib. Mana men senga bitta ko'rsatib beryapman. Qara. Qara, men bo'ldi, sen понимаю. Я понимаю. Mana. Mana. Telefonni qo'y. O'tirasan. Siyib 1 metrgacha kelasan. Siyib kelasan. Mana shunday deyapti. Siyib, mana. Ha, молодец, otingga rahmat. Bunday siyib, bunday siyib kelasan deyapti. Ha, молодец, 1 metr. 59 ham bo'lib qoladi. 1 metr, aha. Men o'lchab olaman. Men metrim bilan kelib o'lchab olaman. Og'alar bitta shuni sikaylik, men shartini qilaman. Yutaylik, qani meni shartimni qila olarmikan? Og'zingga beraman, haromi. Ha? Tezda. Haromi. Mana 1 metr. 1. Ko'rdingmi? Jicha kattaroq tashla, jicha kattaroq tashla, jicha kattaroq tashla. O metrni olib chiqib o'lchaysan. Bu haromi, mana. Mana shudan, mana. Biz mana 1 metr bu yoqqacha bo'lyapti. Mana sen uchun mana shu yergacha qilib beraman, mana. Men senga aytyapman. Siyasan metrni olib chiqib o'lchaysan, 1 metr bo'lsa bo'ldi, tamom. Bu tag'in bir yig'sam metr bu yo'q. Mana shuni o'lchab beryapman, 1,5 metr. Mana uzoq. Men sen 1 metr deyapsan, mayli qo'ysin. Men sen uchun 1,5 metr shunday qilib beraman. Mana shu yergacha 1,5 metr bo'lyapti. Mana shu boshigacha mana. Xolos. Xolos. 2 metr. Ko'ryapsan? Mana shu yergacha 1,5 metr bo'lib ketyapti. Ko'ryapsan? Ha? Hop. Votsam! Vot haromi. Nima? Qiladi debdi. 1 metrgacha o'tirib siyib keladi. Ha? Ha, to'xta, ko'raylik. Ko'raylik. Ha, siyib. Qani siyib? Aha, siyapsan, siyapsan. Siyapsan, молодец. Otingga rahmat. Ha, молодец. Amerikadami deding? O, молодец. Ha? Молодец. Mana Bos haromi. metr topga bo'lsa. Metr topga. Ana xotining tursin. Xotining tursiga turibdi, бюстгальтер pushti. Mana yoqda, pushti. Turibdi xotiningni бюстгальтер pushti. Hozir man ishtonimni almashtirib olay, haromi. Xos. Xos, сука, sikaman men seni. Haromi. Ya, hozir ko'raman. Aha. Metrda olib kelib o'lchasin, aka, 1 metr bo'lmasa hisoblanmaydi. 1 metr bo'lishi kerak. Metrda olib kelib, metrda hisoblasin. 1 metr bo'lmasa hisoblanmaydi, aka. Yo'q. Shart qabul bo'lmaydi, aka, 1 metr. 1 metrgacha siyib 1 metrda hisoblash kerak. Metrda o'lchab ber bizga 1,5 metr bo'lsa. Metr o'lchaydigan narsa bo'lmasa, enani amidan o'lchaymanmi sen haromiga? Mana u долбоёб. Mana. Mana sen kamerani aylantiraysan, mana bitta narsani tushundi. Mana qara. Mana bu palos, mana qara. Mana palos ko'ryapsanmi mana? Bu oxirgacha siyib bormading. Bordim-ku, mana shu yerda turdim mana. Mana shu Yo'q, yerda yo'q, turdim, yarmiga keldim. Qo'tog'imni yebsam, masjidgacha borib siydim, mana masjidgacha turib siydim. Долбоёб 1,5 metrdan oshiq bo'lib ketdi. Долбоёб man nima qilaman yolg'on gapirib. Bos, Сука. Yolg'on gapirma. Bizni so'kinma. Bolalar, Biz oilali bosinglar bitta bitta bola chaqali bitta insonlar kutyapti. U ko'rib. Bitta bosinglar Akalar, hammalar ketdik. Bitta. Лайк. Ketdik, hamma лайк bos. Ekranni to'xto'z, akajonlar, yutkazib qo'ymaylik, a. Ola bitta yutaylik. Skam.